assalomu alaykum hbs kuzatib boruvchilari uh, yaxshimisizlar xudo xohlasa mana bu hafta ham haftalik analizlarimizni boshlaymiz va bu haftalik analizlarimiz manimcha o'tgan yallaridan qiziqarli bo'ladi degan umiddaman bu hafta sizlar bilan ko'proq analizlardan tashqari o'zi uh, bu nimaga qilinyapti nimaga kerak o'zi bu nima bundan foyda olsanglar bo'ladi shu haqida ozgina sal ma'lumot berib o'tmoqchiman chunki foydalanayotganlar bo'lyapti ular o'zimizga yozib turibdi foydalanmasdan prosta ko'rib o'tib ketayotganlar ham bor shular haqida gaplashib o'tishga harakat qilamiz ho'p smpga keladigan bo'lsak esinglarda bo'lsa o'tgan safar mana bu hududdan siz berib o'tib ketgan dim ya'ni mana shu hududga tushib mana shu hududdan yana bir reaksiya olish mumkin deb taxminlarni berib o'tib ketgan edik mana shu hududdan mana reaksiya olishni boshladi va juda tez o'shdi işte. aksiya bozori juda tez harakatlanib ketdi bunga sabablarni ham xudo xohlasa ko'rib chiqamiz nima bo'ldi sabab aksiyalarni birinchi o'zi e, har birini ko'rib chiqadigan bo'lsak tesla bizani shu e, targetimizga ozgina qoldi nasib qilsa uch yuz dollar xudo xohlasa uch yuz dollar yo'lida ketyapti uh, apple aksiyasi apple aksiyasi hali ham mana bu bir qisqa bir kanal ichida Ə, new aksiyasiga keladigan bo'lsak juda zo'r juda zo'r odamlar misol uchun olishganlar bo'lsa shu kirgan nuqtalaridan bir qirq foiz qirq besh foiz foydadi qirq besh foiz deganimiz bu kimdir ming dollar tikkan bo'lganda bir bir ming to'rt yuz ellik dollar bir pul bo'lgan bo'lardi taxminan tviaksiyasi bo'yicha mana endi mana mana bu zonadan reaksiya oldi bugundan boshlab bay qilishga bir signal qildirsak bo'ladi tvillo aksiyasi ham juda yaxshi holatda turibdi Zoom aksiyasi o'shanda aytganman hali konsolidatsiya holatda sal kutib turamiz Zoom aksiyasi bo'yicha yangilik yo'q mg aksiyasi bo'yicha ham oxirgi signalimizdan keyin bir o'n ikki foizcha bu ham kamida 120 dollar berardi agar 1000 ming dollarlar tashlab qolgan. spr etmasa ham bo'ladi mana bu yerdan reaksiya olishi boshladi o'sha shoulders. Biz nimani kutamiz mana bu yerdan yana qaytib mana bu yerlarga yana tushib qoladigan ehtimolilardi biz o'sha keyingi shu kirish zonalarini qidiramiz okta aksiyasida ham jim yuruvdi bu ham hafta davomida o'tgan hafta hech qanaqa bir yurish qilmagan edi olganlar o'sha foyda va zarar ham yo'q edi hozir mana 7% plusda juda yaxshi qoladi eng zo'ri mana mana bu yerda RGL, rgld ya'ni royal gold aksiyasi bo'yicha esinlarda bo'lsa bu yerda yoqda keyin sekin tushishni boshlagan edi mana hozir bu ham plusda Uh, taxminan bu aksiya ham bizada bir to'rt foizcha plyus bo'lishi kerak mana to'rt foiz besh foizcha plyusda yani take profit stop losslar bilan berib qo'yganmiz taxminan mana bu holatlarga chiqqanda uh, stop losimizni mana bu kirgan nuqtamizga ko'tarib qo'yishni tavsiya qilib qolgan bo'lardim uh, GFS aksiyasi bo'yicha biz aytgan joyga hali tushmadi uh, take profit stop loss narsalarimiz bo'yicha agar bu tepaga oshib chiqib ketaveradigan bo'lsa bo'ldi bu narsa biza uchun qiziq bo'lmay qoladi chunki bizani orderimizni olmasdan tepaga yurib ketib qoldi dxy uh, eng mana qiziq joy mana mana uh, -uh. uh, uh, bu yerda qaranglar nima bo'lyapti bu yoqda dollar indeksga qaraydigan bo'lsak nimani kutgan edi man bu patternimizda o'zi pastga biza o'tib ketish holati bo'ladida Mana o'ldidan pastga bitta yana test berib mana bu bir aldamchi holat bo'lib lekin mana bu uh, order blokka kelib pastga oqib ketib qoladi deb o'ylavdim yo'q bu teskarisi bo'ldi mana shu to'zdan o'zidan tez yurib ketish bo'ldi bu juda yomon и uh, istoriya bo'yicha ham qaraymiz mana qaranglar uh, a o'zida ham ishlab qo'ysa bo'ladi Xo'p. Uh, uh, gorizontal liniya topamiz va gorizontal liniya bo'yicha RSI eng o'sha uh, support liniyasi mana bu larda bo'lgan ekantaxia mana kelgan otgan kelgan, otgan kelgan otgan shu joyga yaqin qoldi mana misol uchun mana bu holatlarni ko'radigan bo'lsak eng pasti bo'lgan sal o'sgan ekan bunda ketgan ekan mana bu holatlarda undan keyin tepaga chiqib ketgan mana bu holatdan keyin yana tez ko'tarilgan bu holatda ozgina yurgan ekan bu holatdan keyin ham ozgina yurib turib yana ko'tarilib ketgan bu holatda ham mana arisa bo'yicha ham ko'radigan bo'lsak mana shu bir yigirma oltinecchi darajani belgilab oldi? 26, a, 2361 darajaga yaqin bir indekslar bo'yicha o'zi bu klassik turdagi indikatorlar bir juda muhim hisoblanadi. ko'rib turganimizdek ko'rib turganimizdek e, bu narsa mana yigirma uchu oltmish birga e, yaqin qoldi mana shu yerdan yana reaksiya oladigan bo'lsa e, bizada smp five hundred boshqa deylik turli xil instrumentlarimiz e, ozgina or sal ortga qaytishini kutishimiz mumkin e, va bu kelayotgan haftada e, bizada faqatgina tvillo aksiyasida bir yaxshi sotib olish nuqtalari bo'lishi mumkin bir mana shu hududdan taxminan e, mana bu haygacha bemalol o'n to'rt foiz o'n besh foiz bemalol ishlab olsak bo'ladi даже ikki kunda bu summaga ham chiqib qolishi mumkin bu mana shu narsani kuzatib turganinglar ma'qul spr bo'yicha ozgina kutib turamiz endi qaranglar фундаментальный bo'yicha buni сортировка qilib yboramiz o'tib hammasini o'chirib olamiz va filtr bo'limidan mana aqshni tanlab olamiz hamma turdagi xabarlar va uch yulduzdagi nima sabab bo'ldi o'zi ya'ni aksiyalar bozorida kriptovalyuta bozorida keskin bir o'sish uchun nima sabab bo'ldi buni sababini biza bilan deylik kuzatib turganlar ya'ni bizani analizlarimizni farqi yo'q texнический va funментал an kuzatib turganlar ular bilishardi nimada gap ketayotganini o'sha o'tgan analizimizda aytib o'tib ketgan edik ya'ni men kutaman agar bir uch yarim uchu ikki foizdan kamroq kutilma bo'ladigan bo'lsa buni kutilmani ya'ni uch foizliga tushishi juda qiyin ya'ni oydan oyga bir foiz tushishi juda qiyin bir taxminlarni berayotgan edim iqtisodiyot tarafdan bitta man emas butun mana shu iqtisodiyot bo'yicha deylik ekonomistlar turli xil tadqiqotchilar ham bu narsani ko'rib turishgan edi va mana shu xabarning orqasida процентный stavкаni oshirish bor edi ya'ni uch foizni bo'ldi qilolmaydi ya'ni uch foizgacha tusholmaydi shu asnosida федералniy rezor fa mana ko'rdinglar mana kutilmalardaki bo'lmadi shuning uchun nol yigirma beshga yana oshirishimiz mumkin degan bir xabarni beradi deb kutib turgandim unaqa narsa bo'lmadi qaytangi mana ko'rganinglardek shu bir kutilyotgandi uch foizga uch foizga ya'ni to'rtdan uch foizgacha da tushibdi oylik daraja hamma narsa past ppi ishlab chiqarish bo'yicha uh, inflyatsiya darajalari ham juda kam uh, ya'ni ishsizlik bo'yicha ham bir uh, yaxshi xabar bo'lib turibdi ya'ni ikki yuz ellik oltita odam ishsizligini uh, kutyotgan ya'ni o'zini uh, aytayotgan bo'lishi mumkin deyishyati ikki yuz o'ttiz yetti mingta ya'ni o'ylangandan kamroq odam demak ishsiz inflyatsiya tushyopti ishsizlik darajalari tushyapti bu iqtisodiyotni sekin asta oshib borayotganini ya'ni iqtisodiyotni sekin asta o'zini stabil bir holatga kelayotganini ko'rsatib berishi mumkin o'shaning uchun o'shani mana shu xabarlarni soyasi ostida bu yerda mana bu ə, smp fiveund bo'yicha aksiyalar hammasi oshishni boshladi xudo xohlasa keyingi hafta yana bitta aksiya beramiz sizlarga yaxshi aksiyalarni bu haftaga bir qo'shimcha aksiya berib anaqa qilmadik chunki bir qisqa bir mana bu yerda dollar indeksni oshishini taxmini asnosida shanin uchun hech bir aksiyani naq o'tirmadik lekin mana bu bergan aksiyalarimiz o'z kuchida qoladi ularni sha ushlab turishinglarni nioni taxminan o'n ikki dollar o'n ikki yarim dollarlargacha bemalol xudo xohlasa nasib qilsa foyda qilib chiqib ketishinglarni kutib qolamiz va undan tashqari esa man sizlarga bugun bitta narsani o'rgatmoqchiman keyveb degan narsa bor key veb bu itf bo'ladi internet ETF ya'ni xitoy aksiyalarida ya'ni xitoydagi aksiyalarni umumiy ko'rinishini tushunish uchun mana shu itfdan foydalanib kelaman o'zim ham ya'ni kursu berada, xtoyde, bolgen, uh, bolgen, kursu bose, bu nimani ko'rsatib beradi xitoyda internetga bog'liq bo'lgan texnologiyaga bog'liq bo'lgan aksiyalarni shu umumiy holatini ko'rsatib beradi umumiy holat bo'yicha ko'radigan bo'lsak bu narsa bu itf qirq ladan chiqqan bo'lsa taxminan mana bu o'ttiz beshgacha tushib keyin bir bir yuz ikki daraja bir yuz chiqqan edi endi oxirgi holatlarda mana hozir 30 edi bunda manna manna man nimani kutyapman uh, juda keskin bir tushish bo'lgan edi man kutayotgan narsa mana bu ko'rayotganlar <laughs> <laughs> bo'lsa yozinglar balki man noto'g'ri narsa ko'ryapman <laughs> balki ha sizlar <laughs> ham xuddi shu narsani ko'ryapsizlarmi mana shu narsani отработка mana mana bu yergacha ko'ryapman ya'ni yana bu narsalarni oshib borishida orqa sahnada xitoy aksiyalarini keskin oshib borishini kutyapman ya'ni bu aksiyalar qaysilar bo'ladigan bo'lsa misol uchun alibaba vips kompaniyasi ya'ni vishop holding mana shu kompaniyalar mana shu narsa asnosida ya'ni bu bo'yicha ya'ni qaranglar biza etf analiz qilgan holatda bir boshqa aksiyalarda bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimollarni ko'rib chiqapmiz mana shu holatda demak ko'rishimiz mumkinki bu yerda ham internetga bog'liq bo'lgan xitoy aksiyalarida keskin oshish bo'lishi mumkin Uh, sababini mana bu safar lar bilan tushuntirib yes, ketdik i bilan mana dollar indeksi ham boshqa bir bozorlarga uh, ko'rsatib o'tib ketaman bular intermarket uh, intermarket hisoblanadi so ya'ni turli xil bozorlarni bir biriga bir uh, bo'lgan qiyoslab uh, turib ya'ni bu bozor bu bozorga deylik uh, ta'sirini ko'rsatgan holatda qanaqa o'zgarishlar bo'lishini ko'rib chiqish Xo'p, Uh, keyingi haftani ko'rib chiqamiz keyingi hafta bir qanaqa xabarlarimiz bor uh, keyingi hafta bir kuchli bir xabarlarimiz yo'q uh, bu degani bozor yana bir konsolidatsiya holatida yurib uh, sekin as asta texnik taraf sababli tushib qolishi mumkin chunki ares ham o'zi kelib qolgan uh, ya'ni uh, ko'radigan bo'lsak misol uchun chizib ko'rsatib ketishga uh, harakat qilaman qanaqa holat ko'rishimiz mumkin man endi kutayotgan holat bir keskin harakat ko'rmayapman hoi keskin harakat yo'q mana bu uzra uh, mana bu holatga mana ma shunaqa holatlar taxminan kutyapman endi bu avgustagacha o'tib ketib qoldi taxminan buni bir to'rt soat yo bir soatliklarda tizganimda manimcha bir osonroq bo'ladi kerala man sizlarga bir soatlikda tizib ko'rsatib beraman endi bizar esinglarda bo'lsa bir soatlikda hech analiz qilmaymizbuyoqda ko'rsatib ketishga harakat qilaman mana bu mana bu yerlardan reaksiya olishini kutyapmiz ungacha sekin asta tushib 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 borib bu shu keyingi haftalar Uh, undan keyin haftani ham xudo xohlasa xabarlarni berganimizni ko'rib boramiz mana shunaqa turdagi bir, bir uh, holatni kutyapman keskin oshib ketishi bo'yicha manda bir risk bo'yicha qarab chiqadigan odam bo'lsa risk riskrer qiyotgana bu keskin holatligini mana shu nuqtadan bir sotib olish riskligini ko'rib boradi va bu yerda sotib yuborish ham bir risk bo'lishi mumkin nimaga chunki keskin oshib borishi mumkin stop losslarni qo'yish bu yoqda qiyin bo'lishi mumkin shuning uchun mana bu yergacha sekin tushib kelib mana shu holatlardan yana bir S&P ga bog'liq bo'lgan aksiyalarga investitsiya kiritishni ko'rib chiqamiz xudo xohlasa bu hafta bo'lgan yangiliklarimiz mana shu edi ko'rib boringlar и foyda qotganlar bo'lsa qancha foyda qildinglar Kommentariyada yozib qoldiringlar shularni bir ko'ramiz va qaysi aksiyalarni yana kutyapsizlar biz tomonimizdan analiz qilishimiz qilishimizda